Dostlar, malımız bu 145 cm yan yoluda oynayıp külüp çıkaydıken mal. Doğru mu Arzanş Tava? Ebrar Bey mallardı zorradan bakı. Tıs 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 buladı yapana. Bu ne deyiler bilesin? Simitana deyiler. Ebrar Bey ki? Lebe. Simitana ne karın? Salamlığı bir hıcı olay. Halalı basın. Ebrar Bey, bir tane sana ayıp koyayım sizge. Bu kereyorsa 50 litre, 60 litre üstüne daha maldeyen taf keleme. Ben o hamme için, halkım için kılamadı bu işte. Yani çöntüye bab, hamiyan bablardan ab gel orama. Ters, ters, ters otama. Assalamu aleyküm ve rahmatullahi ve berekatuh. Mübi hürmetli tomoshabinlar, haftanın Şenbe günü 25. Mayıs senesi 2024 yıl Farg'ona viloyati Toshloq tumani Aram Mazor mahallasidamiz. Arzanish tog'amizning xonadonlaridan e'tiborlariga hurmatli tomoshabinlar. Chiroyli chiroyli sifatli nah yo'lida sigirlari bor. Xudo xolasa bularni chiroyli qilib narxlarini sizlarga ko'rsatib o'tiladi. Videolarimizga akalar mana shunaqa bir marta tugmachani ezib qo'yinglar. Xudo xolasa sizlarni like'laring bizga yana chiroyli motivatsiya berib turadi. Arzanish tog'amiz like'lar ko'p bo'lsa Allah Allah sen nahlarda çürür olur bende yaş niyette turptu. Allah Allah sen keder kilo uğraşla dastafkeler bar zanştakamız. Selamun aleyküm Ebrarcığım. Selamun aleyküm. Tüzümüzsüz, berdan mısınız? Aleyküm. Mene orada anştakız cende. Allah Allah sen nahlar bomba. Mollarda misal bana kilisilgen nahta, orada nahta sotamız. Mollarımız birbirinden zor. Ebrar Bey, bir tane sana ayıp koyayım sizge. Bu kereyorsa 50 litre, 60 litre üstüne daha maldeyen taf keleme. Ben o hamme için, halkım için kılamadı bu işte. Yani çöntüye bab, hamiyan bablardan ab gel orama. Ters, ters, ters otama. Bu oldu tamam. Mingir mingir gel bu mevdi. Kereyorsa da telefon kılıçsın. 50 litre üstüne daha mı, 60 litre üstüne daha mı den bu sayem. Tab bir şey hususiyatım var. Ne gap yok? Ha, ona kadar bir dakika joy yok. Mollarda misal, hemen bab hazır indi misal, hemen pür rasxot kılıyken paydı da. Ha. Sen için çöntüyü bablarda da yap geliyip ben. Gap yok. Bu da halası bu küzde, bomba aktaşıyemiz bunu yana. Bu da halası. Koğulla hemekle kaldı mı? Hemekle kaldı. Bu da halası koğullarını görsetemem. Ne gap yok? Bir arzaş kovanı tantiligini görüşüp kaldı adamla. Bu da halası. Bu da halası. Gap yok, berekesi versin. Arzanish tog'a, sigirlarda özü sizge gapirishda ortiq chatmani kerak yok. Yo'lida qilib aytasiz. Yo'lida qilib, unaqa hali paloncha aytib olib siz bilan ajib-ajib o'ynashgan vaqti yo'q. Kelishilgan vaqtda ters, ters, ters bo'ladi. Emas. Bu gap chiqmaydi. Sigirni katta tuvasiga baho beringlar akalar. Nechinchi xona Arzanish tog'a? Ikkinchi bolasi. Bolasi? Unajin. Unajin. 5 kun bo'ldi tuqqaniga. 15 ta suti bor. 12 ta 13 taga olaversin o'g'il odam. Gap yo'q. Ha. Yevichi, yuvoshligi, tanjoni sog'ligi, Ebrar Bey. 200% garanti, 100% 200%. Sog'lomligiga behijolat. Halolli bo'lsin. Ha. Qani, narxini gapiringchi? Narxini 17.5 kami bor. 17.5 kami bor. Ha, bomba bo'lsin bag' Ebrar Bey. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Arzanish tog'amizga kelar, o'zimni nimamga aytib qo'yishim kerak-da, hali bir xil odam sutini ko'p etadi, maksimal sutini etadi, borgandan keyin boqsangiz o'sha sutni beraveradi. Agar boqmasangiz 1-2 litr kamaysa, hali har xil gap bo'ladi. Shuning uchun 15 litr suti bormoqda akalar. Kep sınav olasılar. Eğer maşette körüp 15 litre sütünü körü olamansı şerait bor Ebrarcığım. Ha. Ya üyeli ben 12'de 13'de dıp koyayım ki o varsa mesela köpür abirse kursan buladı. Tamam. O valla bu yedirse içirse bir adı. Yapıyorum. Ben yaş çıkarayım ben mollarımı, yemini, otunu, suunu, hemmez yoku saatliydi. Köp bas, bir şapalak otup yapır oraya. Bo'ldi 17 million kami bor. Gap yo'q pochinga. 17 million kami. 17 million so'm kami bor akalar. Kami bor. Aytilgan narxga olib ketavermaysizlar, savdolashasizlar. Xudo xolasa qarasalar 15 litr sutni ham beraveradigan sigir ekan. Sog'lom madrosi. Xudo xolasa o'g'il odam baraka topadi xolos. Gap yo'q. Mayda akalar katta rossiyskiy variantlari ham bor.
Hurmatli do'stlar, mana Murodjon mana bu kichkina sigirni chiroyli savob ko'rsatdilar. Edi kichkina bo'lib, maromallar deganda kichkina, lekin bo'ylarini ham aytib o'tib ketgan Abror. 120 plus chiqadigan mol, jo unaqa katta ham emas u. Ya endi 20 ta ham emas. Hosili yaxshi bu mol, hosili. Savob ko'rsatib beriladi. Mana bu mol nima deyapti? Ha, bunga ham 5 kun bo'ldi. Ekov bir kunda tuqqan. Ashi bilan. Aha. Ha, behijolat. Bu ham ikkinchi bolasi. Aha. Ha. Gap yo'q. Ha, hamma yo'q joyida yeb ichi. Buni ham shu 12 ta 13 taga sutini beraveraman. O'zi 15 ta suti bor. 15 litr suti bor. Bolasi nima? Novvoscha bolasi. Bolasi novvoscha. Ha. Behijolat. Mana shu sog'lom, mana jigani edi xonada. Qani tozasida. Mana sigir. Bo'ldi, qo'yavering bolasi. Ustiga tashlab qo'ying bolasini, aka. Bolani ustiga tashlang. Mana bola. Xo'p, arzonchi tog'a. Bitta arzonchilik qilingchi qani? Arzon narxlar. Kelishtirib. 18,5 kamida. Bola novvoz. Bola novvoz. 15 ta sutka. Ha, 22 23 bas. Aha. Ha, behijolat, hamma yo'q joyida. Xo'p, hurmatli do'stlar, ko'ringlar, bola novvozcha ikkinchi qorin ekan. 18,5 million kam bor. Bu aytilay turgan narxlar akalar gapga javob qilinadi. U ha, u behijolat. Yo'q narsani aytib qo'yavermaydi. Ha, 22 23 deganim yo'q. Bu mollarni 22 23 deyshyapti. Men arzonchiligimi ha, qoyil qildirib qo'yaman. Ancha minchasiga arzonchiligimni ko'rsatib qo'yaman. Gap yo'q. Arzonchi ham ko'payib ketyapti-da. Ha. Ha, arzonchiligimni ko'rsatib qo'yaman men. Ha, 18,5 million hech kim qasi aytalmaydi bu molga. Aytaveradi arzon. Ali. Gapga javob ham qilish kerak-da. Olib kiravering. 200 foiz kami bor, kelishtirib sotam. Xaridorni chaqirib olib betga. Ha. Narx oshirish yo'q. Kerak yo'q. Bor akalar shu 18 yand kam bor bolasi novoz. Savdo kelishtirib sotaman. Savdosi bor. Hali ko'rsatgani, ko'rsatib, polondaqa ko'rsatma, keyin bunaqa unaqa o'yin bo'lmaydi bizda. Bo'ldi gap. Qanagiramasi yo'q. Gap yo'q. Mana ham molimiz sog'liyapti akana. Gazini bosib sog'ing jon aka. Mana. Yuvoshligini ko'ryapsizlar. Mana sigir. Xo'p, hurmatli do'stlar, navbatdagi molimiz. Buni bolasi urg'och ekan. Bolasi lekin bo'lay degan ekan-a? Ha. Jonivorni pechatchaligini qarang. Unadincha. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi Abrorbek. 3-chi qoringa bo'lsa. Gap yo'q. Buni ham 15 ta sutib, 12 taga 13 taga beraveraman. Ana sigir. Behijol, Murodjon qayerga ketding? Xo'p. 3-chi qoringa tuqqan bolasi urg'ochi. Tutamanga yetalang. Yetalab ber, oyoq qo'lini ko'rsin. Tutamlari ham original ekan, yaxshi. Ha, 15 ta suti bor, buni ham 12 taga beraveraman, yengil. Yengil, qiynalmasin. Bolasi urg'ochi. Arzon ishtog'a gapiring, chiroyli qilib gapiring. 17,5 million kami bor, Abrorbek. Savdolashaylikmi? Ha? Bira chiroyli qilib gapiring, bo'laydigan qilib. Yo, bo'laydi, xon qilib gapiryapti, hozir ko'paytayotganim yo'q Abrorbek. Ha. Bo'ldi, gap 17 million kami bor. 16,5 desak bo'lmaymi? 17 million kami bor. Nimasi chatoq? Yo'q, endi Abrorbek, hamma narsani ham hisob kitobi bo'ldi endi. Buni dastavkalari vodiy bo'ylab bepul. Ha. Ha. Men qimmat aytayotganim yo'q. Ha, arzon, xudo xohlasa 17 million kami bor. 15 litr suti bor, 12 taga aytaman deyapman-ku. Men uni sutini avvalo yedirsa, ichirsa beradi. Arzon ishtog'imizga havas qilib, yaxshi sigir olaman deb havas qilib turganlarga 16,5 millionga ham berib yuboraman. Arzon sotib yuboraman, men arzon ag'i yaxshi gapirganga bekorga berib yuboraman. Bitta ayting shuni, 16,5 berib yuborasizmi? E, kelishtiramiz, bomba qilaman buni. Bomba bo'ladi. Tars, tars, tars bo'ladi bag'i. Ha. 16,5 million kam bor. Bolasi xunojon akalar, xohlang 15 taga oling, xohlang boqqaningizga oling. To'g'rimi? Ha, kelishildi. Yemasa, ichmasa, kasal bo'lsa qaytib olinadi. Bo'ldi. Qarang, shu jonivorni yerda o'tgan bosib qo'lyapti. Ha, mol poychokirmon ekan-da.
gap yo'q. Hurmat do'stlar, mana sigirlarni yuvoshlikka baho berib qo'yinglar, bola chaqani. Yosh bola ham sog'yapti mana akada. Xudo xolasa sog'ib to'ldirib beradi bu yigit. Buni mana bitta sog'ilish ketyapti akada, hech qanaqa yuvoshligidan muammosi yo'q. Xo'p, keyingi sigirimiz. Avror aka, bolasi Lemuzin novosidan. Lemuzin? Ha. Qizil Estondan. Gapir. Ismi Lemuzin, ha? Ha. Lemuzin. Xo'p. Qani? Turkun bo'ldi tuqqani Gabror be. Xo'p. Bexijolat. Hali chicha Musa yenilar deychi, ishig'i bor, qaytib qoldi o'zi. O' uchiga kelib qoldi, ko'rinib turibdi, ko'rdingizmi? Ha. Ammo 15 ta sutiga bexijolat. 15 taga bola novos, bolani ham bir ko'rib qo'yinglar aka. Ha, bexijolat. Bola ham pokiza mana, qarang. 15 ta turibdi. Gapiringchi narxini. 18.5 kami bor bunda ham. Bomba bo'lsin bu yer. Bola novos, hurmatli do'stlar. Qabror be, aytayapman-ku, narxlar bomba bugun, xudo xolasa. Orzonchiligimi anchimchasiga tanishtirib qo'yaman deyapman-ku. Ha. Ha, tanishtiraman orzonchiligimni. Bundan bag'iga yana ham orzon qilaveraman. Qani bo'pti, yana tarzdan qiling bo'lmasa. 18 million kami bor. Sizga yarashmaydi, 500 million o'tish. Yo'q, Abror, yo, men bitta... o'zi 20 million kami bor deyotganim yo'q-da buni. Ha. Ha. Balki kelishtirib aytayapman. Buni hali qimmat aytib siz bilan ajib-ajib aytayotganim yo'qman. 18 million kami bor. Kami bor, ha? Kami bor. Yaxshi so'rasa, arzo sotib yuboramiz, uni kelishtiramiz buni. Men unaqa. Ey, bitta gapimni olasizmi, olmaysizmi? Gapingizni olaman, qachon gapingizni olmagan? 17 yarim devoringchi. Bor 17 yarim. Tilingizga shakar. Tas bo'ladi deyapman-ku. Bo'lmasa gap bo'lmaydi. 17 yarim bilan kami bor. Otam o'g'liman deydi-ku. Qo'y. Uncha bola men bo'laman. Gap yo'q. Ha, 17 yarim bilan kami bor. Gap yo'q, halol bo'lsin. Boylaring aka. Hozir akalar rossiyskiy sigirni yagonasidan ko'rsatamiz. Xudo xolasa ishqvozlari bo'lsa, boqim mazza qilaman deganlarga tavsiya qilamiz. Bular ham yaxshi mollar ekan. Qarang, bolasini ovasi 17.5 million 15 litr sutni sinab olasizlar. Behijolat akalar. Arzoish tog'amizdan mana shu yerda brigadirda 6 7 bolaga endi qo'pol qilib aytganda tepib yurib ishlatadi. Shogirdchilarni. Lekin sutni beradi mollar. Yaxshi qaraydi. Xudo xolasa barakasini bersin. Ana buni qarang. Qarang, yosh bola ham sog'yapti. Shunchalik bo'ladi, sigir Abror be. Gap yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, mana bu sigirimiz nima deyapti? Arzonish tog'a. Injig'ida Abror be. Injig'ida, ha? Asi ikkinchi bolasi, novos bolasi. Aha. Haliga olibdi mol so'raydi, ham pul topadiki, mrojna qilishadi, boshqa qiladiganlar bor-ku. O'shalar bopidan, suti ko'pidan-da bu. Sutdan foydalanaman degan. Ha, men buni hali sutini 30 ta emas, 25 taga beraveraman. Ana qo'loqtirib yo'q yo'q deb gapni gapirib 30 ta suti bor, sen bermayapsan aka, palonaqa deydigan joyi yo'q. 25 taga toza. Nechinchi bolasi? Ha, ikkinchi bolasi, bexijolat. Gap yo'q. Hamma yo'g'i joyida moldi. Bolani ovozcha. Bolasini ovoz. Uroq bolasi ham. Hech qanaqa aybi yo'q. Mollar nimasi berayotgan sutini hamma yo'g'ini ko'rib olaveradi, kelin. Rossiyskiyni tinig'idan akalar, bolasini ovoz. Ko'ringlar molni. Ya'ni hatto sizga xudo xolasa bitta svintaldan ham chiqaraman, xudo xolasa. Xudo xolasa inshaalloh. Arzonish tog'a, nechta 25 taga beraverasiz? 25 taga hali qo'loqtirib aytayotganim yo'q buni. Bolasini bu tomonga o'tkazing. Hali yo'q yo'q dedi, gapni aytib qo'y, buni muncha bermayapsan aka, bunaqa bermayapsan, deydixon joyi yo'q. Gap yo'q. 25 taga yengil sutini beraman. Men odamlarni oldida tilim qisiq joyi yo'q-da, men borini aytib qo'yadigan odamman. Shuning uchun sizni yaxshi ko'raman da, Arzonish tog'a. Bo'ladi og'on, uni avvalo buni yedirsa, ichirsa, boqsa beradi. Boqsa beradi, suyuqloq misol atalap-atalalarni bersa, beraveradi. Janavar hech qanaqa aybi yo'q. Asi yuvoshligi, tanjoni sog'ligi hamma yo'q joyida. E, boringizga shukr. Narxini ayting. Aytgach chiqib oling. Narxi endi Abror bek holatiga qarab, ko'p aytmayman, siz bilan talashmayman ham. 32 million kami bor. Qalay bo'ldi Abror bek? 32 million so'm kami bor. Ha.
Gap yo'q. Ha, yuvoshligi. Ha, kecha mana kakras haligi birakda rossiyskiy mollar chiqargandik 29 million so'mdan bir joyda degandik. Gaplar bo'lyapti. Mana ko'ringlar bo'lmasa 32 million so'm tayyor tuqqan balona uvas. Ha? E 31 million kami bor, gap yo'q. Gap yo'q. Ha, men u katta molidan arzon sotib tushirmadi deyishmasin. 31 million kami, mana bolasi ham xudo xolasa o'zi ancha-muncha pulni chiqarib yuboradi xon. E tanjoning hisob bo'lsin. Qalay Abrorbek? Tas, tas, tas bo'ladi deb banki. E boringizga shukr. Uzoq yillar mana shu tarsillatib yuring. Ha, bo'ylarni ham aytib o'tib ketyapti Abrorbek. Bolasini tortib turing. Oldi orqasiga yotib turing. Hurmatli do'stlar, molimiz bo'yi 145 sm yon yo'lida o'ynab kulib chiqadigan mol. To'g'ri marzan ishtaba? Ha, bexijolat 145 o'ynab. O'ynab chiqadi inshaalloh. Ortiqqa olayotgan odamga pres. Ha. Undan ham balat, xudo xolasa 1.5 yengil 45 ga o'ynayveraman. Ters, ters, ters bo'ladi deb mana birordi. Boringizga shukr. Hurmatli do'stlar, birinchi ko'rsatgan sigirimiz chaqqongina sigir ekan bo'ldi mana. Xudo xolasa. Qara faqirlar. Ha. Dadasini mana shu yoshligida bu qarang, toshirib yuboradi xon bolada bu. Ey qoyil, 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 qoyil. Qarang. Mana ko'rdingizmi? Bo'ldi birachiga sut tuvib olqiman. Ha, mana. Halol bo'lsin. Chanavarda qarang. Ko'rdingizmi? Ha. Qoyil, qoyil. Yosh bola shuncha sog'ib qoldi, hali bor yana suti. Murodjon, yelinlar qalay ekan? Zo'rmi? Ha. Ey gap yo'q. Endi akalar bu qolyapti, o'rtadagi ikkita sigir bo'ldi xullas. Mana shundan boshlaymiz-a. Aha. Do'stlar, mana sigirimizni holatini ko'ringlar. Chaynab turadi mollarni, ko'ryapsizmi? Xudo xolasa arzoshdagidan mol mazza qilasizlar inshaalloh. Barakasi bersin. Qaytdan mol olsalaring ham yemoq ichmog'ini, sog'lig'ini ustida tekshirib olinglar akalar. Chunki kichkina pul emas-da baribir, to'g'rimi arzoshdagi? Ay, ye. Hamma yog'ini ko'rib olsin. Shukraga turib olinglar. Okening, ajjanim. Sog' bo'ling. Sutli smetanam buni ham? Smetana. Ne gap yo'q. Ketdi mana akalar. Ko'sh qaytarib turishni qanaqasiz. Jonavar. Bezlari qaytgan bo'lganda akalar, bezlari qaytgan. Bu bormi? Bezlari qaytsa borib, ko'kadi Abroraga. Bola novvasi zo'r ekan mana shu sigirim akalar. Bolasini novvasidan iloji boricha olaveringlar. Nimagaki bola novvasi bo'lsa ko'chat yaxshi pul o'layaptida. Sal kunda onasini yarim pulini chiqaribman. Abrorbek? Yo'lab. Bitta narsani aytib berdi. Nima ochiqdan ochiq ish qilamanda. Misol hozir oldiga baylab turib, to'qsa ham tez turaveradi. Shu nomiga, shu oyog'ining nomiga baylab qo'yishga o'rgatish bo'lgan ekan bu molni. Ha. Xohlasangiz hozir baylamasdan sodirban ko'rsatib beraman mana. Baylamasdan sog'ib ko'rsatib berginda. Ha, kel. Baylamasdan ham sodiraveradi. Yechib qo'y, yechib tur, yechib tur. Mana, qarab turing Abrorbek. Faqirda olib ber Murodjon. Mana. Baylamasdan ham sog'oradi. Endi shunga o'rganib qo'ygan ekan. Janavar, hali ozi odamga hali qiyingarchilik bo'lmasin holatda. Ha, faqirda olib beringda. Mana. Baylamasa ham tek turaveradi o'zi. Ha, prosta endi hali odamlarga men panagiramman bu tektiribdi yo'q deydi. Halollik foydadan ustun. Ha, halollik. Mana baylamasa ham tektirib. Mana ko'sh qaytarib turibdi akalar. Ha, mana hech qanaqa nimasi yo'q. Prosta endi hali ozodam hali edi bo'lmasin degan holatda men prosta o'shani nomiga baylab olarga shunga o'rgatilgan ekan. Mana o'sha holatini ko'rsatib sotyapman. Bo'laveradi. Panagramma bo'lmaydi hech narsa. Ha. Tas, tas, tas sotaman deymanki, o'zi boqsa gap bo'lishi mumkin emas. Bo'lmaydi. Aytibdi sotaman hamma yo'g'ini. Ha, halolimni haromga aylantirmayman. Xudoga shukr. Boringizga shukr. Qanaqa holatlar naqa? Bexijolat, sog'ilishi hamma yo'g'i tankiraydi. Mana ketdi kelas. Shularni qarang. Ey jonim. Ana. Shular zo'r ekan, ha molda? Lapshi kankiret, Abrorbek, og'o odam baraka topadi. Xudo xolasa, baraka topsin. Aslida misol oldin ota-bobomiz, enalarimiz
Bu halal bo'lgan ekanda bu tushovlab sochi halal degan ekan endi. Ha. Shular tushovlab soqqan ekan. Ko'p odam uchun hali yosh katta odamlar bor, odam shu oyog'ini nomiga baylab olar, hali dumidan nimasi xashak-xushayga sutga tushmaydi. Pokiza sog'isi. Ha, pokiza sog'isi shuna qilar. Ko'p bo'lar. Mana ikki kishi tomondan sog'ib yubordi ham sigirimizni, aka. Bosinglar. Hurmatli akalar, bu sigirimiz ham zo'r ekan. Yuvoshligidan muammosi yo'q ekan. O'rta holasi zo'r. Avror aka. Labbay. Mana oroqlari qaysa bori? Hmm. Shuni faqirlab olishaverar. Qani, turingchi. Qora shahzodada. Mana uni qara. Bu nima deylar, bilasizmi? Smetana deylar. Mana Avror bey, bitta narsani men sizga mana shu molda sutini bitta mana 10 litrlik deysh mana. Hmm. Ha, ko'rib oling. Mana jiva ko'ryapsiz-da, olib kelingchi yana. Men sizga bitta quyib bering. Ash paqarda bir sinovini ko'rsatib beraman o'zim. Ali panagrammasi yo'qligini aytayapman birovga. Bizda panagramma bo'lmaydi, sekin. Topshirib oqlay. Ha. Paqarda ham sinash bo'laversin. Limmolim. Limmolim. Ana, panagramma bo'lmaydi menda deymanmi? Gap yo'q. Ha, ochiqchasiga bo'ladi. Barakal odamsiz-da, arzon ishtog'a. Ha, qirolchamizni sog'ib beriladi, akalar hozir. Rossiyskiy parodan zo'rga ish qo'zlar. Kak bolasi ham novvoschi. Hurmatli akalar, rossiyskiy parodani original mana ketdi. Avror aka mana kichkina bolachaga ag'dan ham bag'dan ham qilt etmayotgan ko'ryapsizmi? Tog'aji ham kim to'ldi? Test to'ldirish. Ketdi mana. Tog'ajiyanlar. Mana jiyanim bitta emas, ikkita pena ketsa, bog'ozda o'tib ketib qoling bir. Yaxshi. Mol ekanda haqiqatdan ham. Hurmatli do'stlar, ketdi mana. Voy, sut hidini qarang, smetana ham qarang. Ey, gapi, turaveringlar. Ichvar sut berdim mana bu. Xullas, arzonishdan 25 litr sutga qiynalmaydi. Qiynalmay, o'yna, bizda g'ulobatlar bo'lmaydi, Abror aka. Bag'ini aytib beraymi? Do'xolasa mollarni narxi bomba bo'ldi. Bag'i tars, tars, tars sotaman deyapman-ku. Haloli bo'lsin. Haloli bo'lsin. Yaxshi gaplashib buni hali kommentariyada unaqa bunaqa deyishni keragi yo'q. Ha, kelishib unda xohlasa kimga yoqsa kelishtirib sotamiz. Barakasi bersin. Hammani omadini bersin. Butun davlatimdagi yashab turgan odamni omadini bersin. Yurtdoshlar. Hech kimga qarazligim yo'q, muammo yo'q. Hammasi zo'r bo'lsin. Gap yo'q. Gap yo'q.